Uyda bor masalliqlardan judayam tez va mazali og'izda eriydigan творожный pirog tayyorlaymiz. Bu песочный pirog, ishoning, har qanaqa kremli tortlarni yo'lda qoldiradi. Ishni 200 gramm margarinni idishimizga solib, ustidan un solamiz. Yaxshilab aralashtirib olamiz. Xohlasanglar, тёрка qilsanglar ham bo'ladi margarinni. Men qo'limda urvoq qilib oldim. Ustidan разрыхлитель bir choy qoshiqda va shakarni qo'shib, shunaqa urvoq holatga keltirib, yaxshilab aralashtirib olamiz va 2 qoshiqcha smetana yoki qolib ketgan qaymog'ingiz bo'lsa, qo'shib, uni ham urvoq qilib olamiz. Начинка mizni boshlaymiz. Tvorogga shakar, yana 2 qoshiqcha smetana yoki qaymoq, bir dona tuxumni qo'shamiz va massamizni yaxshilab aralashtiramiz yoki blender qilib yuborsanglar ham bo'ladi. Песочный holatdagi xamirimizni qolip ustiga solib, mana shunaqa qo'limiz bilan tekislab olamiz yarmini va ustidan начинка mizni solib, uni ham tekislaymiz. Va qolgan yarim qismini xamirni shunaqa qo'limizda yoyib, начинка miz ustidan sepib olamiz va ustidan yana ham chiroyli, mazali bo'lishi uchun shakarni ham sepib yubordim. 180 gradusda 40 daqiqada shunaqa ham mazali va tez og'izda eriydigan творожный pirog tayyor bo'ldi. Video yoqqan bo'lsa, yaqininglarga ulashib, layk bosishni unutmang.